Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz o'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. O'zbek san'ati og'ir judolikka uchradi. O'zbek milliy akademik drama teatri aktrisasi, O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova bugun 25 avgust kuni 73 yoshida vafot etdi. Aktrisa bir oydan buyon lanativirus xastaligidan davolanayotgan edi. Dilbar Ikromova teatr sahnasida ko'plab esda qolarli rollar ijro etdi. Birgina kelinlar qo'zg'oloni spektaklidagi roli uni san'at sohasida shuhrat qozonishga katta xizmat qildi. Dilbar Ikromova 1947-yilning 17-iyul kuni Toshkent viloyati Bekobod shahrida tavallud topgan. 1970-yilda sobiq teatr va rassomchilik san'ati institutini tamomlagan. 1996-yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. 2001-yilda O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan taqdirlangan. 2014-yilda Mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Jamoamiz nomidan aktrisaning yaqinlari va oila a'zolariga hamdardlik bildiramiz.